Biometrik pasportning nimaligini hammamiz yaxshi bilamiz. Pasport tizimida mutlaqo yangilik sanalgan pasportning mazkur turi haqida ko'pchilik turli xil fikrga egadir. Turfa olam bugun sizning e'tiboringizga biometrik pasportning o'ziga xos tomonlarini ko'rsatib beradi. Fuqarolik pasporti insonni ma'lum bir davlatga tegishli yoki shu davlatda yashashini ko'rsatib beruvchi, qolaversa uning kimligini bildiruvchi eng muhim hujjat sanaladi. Pasport so'zi ilk marta tarixiy bitiklarda eramizdan avvalgi 443-yilda Vithom Zavete nomi bilan yuritilgan. 17-asrga kelib esa u aniq shakllangan degan ma'lumotlar bor. Biometrik pasport to'g'risida ko'pchilik insonlar bu nimaga kerak degan fikrlar aytadi. To'g'ri, chalkash joyi bor, ammo kerakli tomoni undan ko'proq. Faktlarga o'tamiz. Barmoq izlari. Biometrik pasportdagi barmoq izlari olishning tashkil etilishi ko'plab jinoyatlarni fosh etishda katta yordam berdi deya hisoblanadi. Ammo biometrik pasportning chalkash tomoni ham aynan shundadir. Masalan, bugungi kunda kimningdir barmoq izlarini olish muammo emas. Jinoyat joyida uni qoldirish esa undan ham oson. Jinoyatchi uchun albatta. Agar barmoq izlarining egasi shu paytda boshqa joydagi qaysidir obyektda o'rnatilgan kameraga tushib qolmagan bo'lsa, bu uni jinoyatchi deb qamoqqa olinishiga olib keladi. Misolimizni shunday isbotlaymiz. Belarusiyada bir vaqtlar sodir bo'lgan qo'poruvchilik harakatlarida bir fuqaroni barmoq izlari orqali topishgan va qamoqqa olishgan. Vaholanki, o'sha kuni o'sha paytda mazkur fuqaro boshqa joyda, ya'ni jinoyat sodir bo'lgan hududda emas, supermarketda savdo qilayotgan bo'lgan. Yaxshiyam kameralar buni tasdiqlagan. Mana isbot. Endi eng kerakli va muhim tomoni haqida gapiramiz. Biometrik pasportni to'liq aytganda nusxa qilib yoki qalbaki qilib ishlab bo'lmaydi. Buning uchun uning egasining o'zi bo'lishi kerak. Keyingi tomoni o'ylab ko'ring. Minglab odamlar har yili bedarak yo'qoladi. Keyin esa ularning murdalari dunyoning narigi bir chekkasidan topiladi. Uning kimligini hech qanday yo'l bilan aniqlay olishmaydi. Uning na barmoq izi, na ko'z o'lchamlari hech bir davlatdan topilmaydi. Keyin u yo'q bo'lib ketaveradi. Biometrik pasportni olgan inson hech qachon, hech qayerdan, o'zidan o'zi yo'qolib ketmaydi.